Vazelinni olasizlar, uni qulog'inglarni orqasiga, kaftinglarga hamda tizinglarga surasizlar va uni ustidan eng yaxshi ko'rgan atiringlarni olib, bitta bittadan sepib. Shunda atiringlar kun bo'yi uchib ketmasdan turadi. Agarda manga kun bo'yi kam 2-3 kun atirim uchib ketmasdan turishini xohlayman desanglar, unda manda sizlarga zo'r yechim bor. Shvetsiya, Fransiya hamda Turkiya yuqori sifatli ekstrakt moylaridan tayyorlangan eko parfyumlar. Sifat yo'qotilmagan holda narx arzonligi, mijozga xohlagan atirni xohlagan упаковка da borishi, butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berilishi va oldindan to'lov yo'qligi, faqat yetkazib berish uchungina to'lanadi. 150 xil assortiment premium sifatda hamda tez tez chegirmalar o'tkaziladi. Ushbu набор imiz 219 ming so'm. Ikkinchi набор imiz 279 ming so'm. Uchinchi набор imiz 159 ming so'm. To'rtinchi набор imiz 99 ming so'm. Oxirgi atirimiz ham 99 ming so'm.